Assalomu alaykum. Barselona klubining ichki va tashqi tomonidagi eng so'nggi yangiliklar tarkibi bilan Barselona rasmiy kanali videoga like bosayotganlar joningiz sog' bo'lsin. Biz esa boshladik. Leeds vingeri Rafinha Dias yangi mavsumda APLdan La Ligaga ko'chib o'tadi. Insider Fabrizio Romano'ning yozishicha, Kataloniya klubi braziliyalik futbolchi transferi masalasida kelishuvga erishgan. Unga ko'ra Leedsga 72 million euro to'lanishi kafolatlangan. Leedsliklar ushbu mablag'ni transfer rasmiylashtirilgani bilan olishlari kutilmoqda. Bu klub tarixidagi eng qimmat sotilgan transferga aylanadi. Rafinha ham ushbu transfer tezroq amalga oshirilishi uchun ingliz klubiga bosim o'tkazayotgani haqida xabar qilingandi. Goal.com nashrining qayd etishicha, Rafinha'ning Barsaga o'tish ishtiyoqi sababli Chelsea kurashdan chiqqan. Ma'lumot uchun 25 yoshli chap qanot vingeri APL o'tgan mavsumida 35 o'yinda 11 ta gol va 3 ta assistga mualliflik qilgan. Fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.